Ko'pchilik so'ragansalar yonli somsani xamirni ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Buni tandir somsada ham, pechdagi somsada ham bir xil foydalanish mumkin. 1 kilo 200 unga 100 gram toplonli masli, 500 gram suv, 30 gram tuz solib yaxshilab qattiqroq xamir qorib olamiz. Zuvalamiz xona haroratida 15 minut dam bo'lguncha apetitda uni maxsus sloykalar uchun chiqarilgan margarindan 300 gramini pergamentga solib plastinka holatiga keltirib olamiz. Toplonli masli ishlatgan videolarimni ko'pchiligida qayerdan olamiz deb so'rashardi. Ko'p firmalar 15-20 kilodan kam sotishmaydi. Bitta apetitda shunaqa yarim kiloli toplonli maslarni topishingiz mumkin. Xamirimizni to'rtburchak shaklda yoyib, ichiga margarinimizni solib, qo'limiz yordamida yopib, jova yordamida uzunchoq shaklga keltirib, konvert shaklida yopib olamiz. Xamirimizni darhol yana bir marta uzunchoq shaklga keltirib, konvert holatida yopib, xolodilnikga yarim soatga tindirishga qo'yamiz. Tinmagan xamirimizni yana bir marta uzunchoq shaklda yoyib, konvert holatiga keltiramiz. Yana yarim soat xolodilnikga qo'yib, bu usulni yana bir marta takrorlaymiz. Umumiy xamirlarimiz 3 marta yoyib, konvert qilinadi. Shunda xamirlarimizning qavatlari ko'p bo'lib, somsamiz ideal holatda chiqadi. Xamirlarimizning qavatlariga o'zingizlar baho berishingiz mumkin. Endi buni yarim santimetr qalinlikda xamirimizni ustiga yopib chiqamiz. Jova yordamida ozgina bosib tekislab olamiz. Har kim o'z xohishiga ko'ra turli grammlarda kesib olishi mumkin. Biz tandirda kichikroq somsalar yopish uchun 50 grammdan kesib oldik. To'liq grammajlari video ostida. Xato va kamchiliklar uchun ma'zur tutasiz. Vaqtingizga rozi bo'ling. Assalomu alaykum.